Yunusobod tumanida yashovchi Toshkent davlat texnika universiteti qoshidagi Shayxontohur tumanida joylashgan 5-sonli akademik litseyning 3-bosqich o'quvchisi 19 yoshli Murodxo'ja Nugmanov Telegram messenjeri orqali kursdoshi Olmazor tumani Sebzor dahasida yashovchi 18 yoshli Ulug'bek Ibrohimovga internet foydalanuvchilariga ma'lum bo'lgan prank videosini tasvirga olib, Instagramdagi sahifasiga joylash haqida xabar yuborgan. O'zaro kelishuvdan so'ng Murod va Ulug'bek birgalikda yana bir kursdoshi Shayxontohur tumanida yashovchi 18 yoshli Otabek Norbekovni ham chaqiradilar. Ular birgalikda Toshkent metropoliteniga tushib, Yunusobod yo'nalishidagi Shahriston bekatida elektropoyezga o'tirishadi. Bodomzor bekatiga yetib kelganlarida qo'llaridagi qora sumka ichiga gugurt chaqib, ushbu harakatlarni video tasvirga tushirishadi. Sumkani vagon ichiga tashlab, o'zlari voqea joyidan yashirinishadi. Zudlik bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi transportda xavfsizlikni ta'minlash bosh boshqarmasi metropolitenda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xodimlari voqea joyidan yo'lovchilarni evakuatsiya qilib, yong'inni o'chirish choralarini ko'rishadi. Holat bartaraf etilgandan so'ng ushbu qora sumka ichida 25 dona pirotexnika vositalari va 2 quti gugurt borligi aniqlanib, xolislar ishtirokida dalolatnoma tuziladi. Amalga oshirilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida gumonlanuvchilar qo'lga olinadi. Surishtiruvlar natijasida ushbu yoshlar mazkur harakatlarini tasvirga tushirib, Instagram ijtimoiy tarmog'iga joylab, sahifasining a'zolarini ko'paytirmoqchi bo'lishganini ma'lum qilishadi. Ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga muvofiq chora ko'rildi. Afsuski,